سلام سیز لندندن بی بی سی ازبک فرصتونه تماشا قلیبسیز بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی جهان بویلب 400 میندن آرتق آدم کرونا ویروس تفایل قربان بولگن افغانستان ده ایسه 546 کشی اولگن ده بایتن مخته حقیقی رقم لر ایسه یعنی ده یخار بولش ممکن کرونا پاندیمیسی تفایل آیلوی زیراوانلیکلر 20 فیصد گه آشکن بز ایاللرگه یاردن بریاد کن ایاللر بلن اوچرشمز ویروستن قرقمه ایشینه دوام اتریاد کن اراخلیک مهاجر آزر در لندن در بس ایدو چیسی بولگن ایال بلند صحبه رسمی معلوماتلرگه کوره دنیا بویلب کرونا ویروس تفایل 400 میندن آرتق آدم وفات اتکن اما حقیقی رقملر قنده بی بی سی 27 مملکت ده تحقیق اتکزگن و ویروس تفایل شنیدک ویروس بلند توردن توره باقلق بولمگن علملرنین عمومی سانه اصده کبراقی کن لگنه انقلده کمه ده 130 مینگ علم روی خط که آلن مگن افغانستان ده اولگنلرنین سانه 546 کشی دیب ایلان قلنگن اما انق رقملر توغرسدا معلومات آلش امکانسز. فرید 10 یلدن بیری کابل ده گورکوبلیق قلاده. او اوروش و ماجرالارنی باشدن کچیرگن. اما بو کبو وضعیتگه هیچ قچان شاهد بولمگنده. ایش کوپایب کتگن اوچون حالدن تویگن فرید یاردم اوچون قوشمچه آدملارنی ایشته آلگن. ده گذشته که بود دیگه معرگمی بسیار کم بود. ایلگر اولم حالر کم را قیده. هفته ده بر اکی آدم نه دفن قلردیک. و یا این کپه بلن هفته ده بیشت دفن مراسم بولرده. حاضر هر کن وون وون بیش آدم نه دفن قلمز. بعضی کنلر حتی 23 آدم نه تپراق تاب شردیک. رسمیلر افغانستان بویلب کرونادن 500 گه یقن آدم اولگانه نایتشکن. اما بز اتکزگن تقیقات شنو کرسدده که بو کورساتگیچ انچه یقاره بولشه ممکن. اوتکنای بی بی سی کابل بویلب 30 تا قبرستاندگی وضعیت نکوزدده. برای ایچی ده دفن مراسملر سانه هفتستگی 37 تدن 130 گچه آشده. ملا محمد یوسفنین حیاته کسالی که اوج آلشه بلن اوزگرگن. اونگه کوره ویروستان اولش شرمندلی حالت بولگن بایست یقنلره ویروستان اولگنلر حقده خبر قلمیدیلر. مردم اکثرا علاقه ندارن که مردش برای مردم بحثی آدملر کسلیکلرنی یشیرشاده و اگر اولر اولسلر آدملر بونی کرونا ویروس تفایلی ایمس دیب ایتادیلر چونکی دفن مراسمیگه هیچ کیم کلمیدی رسمی اولم سانلری جودا کم اما قیشلاقلرگه بارگانینگیزده کوبراق رقملرنی کوراسیز آدملر اصل حالتنی یشیرماقدالر با مراتب بلندتر است اما همه هم کسلیکنی یشرش یخش فکر دیب اویلمیده مسعودنین آتاسی حشمت فنایی افغانستان سینماسی ده تنقلی فلم یلدوزیه ده او آتاسینین اولم حق ده آشکار گپرش نستیده نزدیک مرگش نتیجه معلوم شد آتم 72 یاشی ده وفات اتده اولمدن آلدن اونین کرونا ویروس که چلنگن حق ده تصدیق آلگندیک نگه بعضی آدملر کرونا ویروس بلن کسلنش ویتلیده بویلشده بو خدانین ارادسه و سیز بو کسلیکته یامان قلمشنگزو چون چلنمیسیز عمل بد بر کسی نمید اوش بو ویروسن آردی بلش حسه ویروسنین اوزی که به تیز ترقلره کن بز احتمال افغانستان ده اولم حالتلرنین حقیقی سانونه هیچ قچان بلمسمز سیز یشیاتگان حدودلرده کرونا ویروس ترقلش باشلشدن بویان اولم حالاره کوپیگنم. بزگه بی بی سی اوزبیک صفحالاره آرقال ویدیو پیام میبارین. برنامالارمزنی یوچیب آرقال بی بی سی اوزبیک افغانستان کاناله ده تماشا قلی. سیز لندندن بی بی سی ینگلیک نرنه تماشا قلی افسیز کنین باشق خبرلر. برلشگن ملتر تشکیلاتنین افغانستان ده که وکالت خانسه حسابات ده حکومتنین اداری فساد که قرش اصلاحاتلار سوسلشگن بلدرگن. یونماغا کوره فساد که قرش عملگا آشکن اشلر افغان خلق حیاتگه ایجابی تاثیر آلب کلمگن. یونما افغانستان ده که موجود فساد تینچلیک که ارشش یولده که کتت توسق ایکن لیگن ایدکن. شنیدک دنیا اقتصاد معماغا دوچ گلگن برپایت ده افغانستانگا یاردملر کمایشه و دولت فساد که قرش کنگ و جدی کورش آلب بارشه ضرور دیه تاکید لگن
Bugun Taxor viloyatining Ishkamish ulusvolligida ko'hna madrasa ichida yuz bergan portlashda 9 kishi qurbon bo'lgan va 6 nafar tan jarohati olgan. Taxor politsiyasiga ko'ra, portlash oqibatida qurbon bo'lganlar madrasa talabalari bo'lishgan. Politsiya voqea qanday yuz berganini o'rganish uchun tekshiruv guruhini mahalga jo'natgan. Jamhur rais Trump Çin rasmiylariga qarshi jazo choralarini ma'qullaganidan so'ng Çin Amerikaga qarshi choralar qo'llash bilan tahdid qildi. Jazo choralari Pekinni asosan musulmon uyg'urlar yashaydigan Xinjiang viloyatida olib borgan siyosati, uyg'urlarni majburan kamplarda saqlash va qayta tarbiyalashga yuborgani uchun joriy qilingan. Çin rasmiylari Washingtonning qarori yovuz hujum ekanligini aytishgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha ajansi mojarolar natijasida ovora bo'lgan odamlar soni har qachongidan ham yuqoriga chiqib o'tgan. Yilda 80 millionga yaqin bo'lganini aytdi. Bu undan avvalgi yilga nisbatan 9 millionga ko'proqdir. Muhojirlarning aksari qismi 5 ta davlat: Suriya, Afg'oniston, Janubiy Sudan, Myanmar va Venezuela. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, karantin sharoitida oilaviy zo'ravonliklar dunyo bo'ylab 20%ga oshgan. Bu vaziyat tahqiquvchilar tuzog'iga tushgan ayollarga hayotiy xizmatlarni yetkazish yo'lida to'siq bo'lmoqda. Ammo butun dunyo bo'ylab ayollar o'z jamoalaridagi himoyasiz ayollarga yordam berishga harakat qilmoqdalar. BBC muhtoj qo'shnilariga yordam berish uchun loyihalar tuzgan 4 mamlakatdagi ayollar bilan uchrashgan. Yolg'iz va ayni holda birgalikda. G'arbiy sohildagi bu ayollar zo'ravonlikka qarshi kurash yo'lida bu sadolarni chiqarmoqdalar. Birlashgan Millatlar Tashkilotining aytishicha, dunyoda ayollarga qarshi zo'ravonlik holatlari 20%ga oshgan. Hozirda butun dunyo bo'ylab ayollar boshqa ayollarga yordam berish uchun bel bog'laganlar. G'arbiy sohilda 8 haftalik karantin davrida odamlar o'z uylaridan turib jabrdida ayollarga ular uchun kerak vaqtda eshiklari ochiq ekanini bildirishgan. Ayollar maslahatchisi bo'lgan Ruboba Instagram va WhatsApp orqali zo'ravonlar tuzog'iga tushishi mumkin bo'lgan ayollarga yordam qo'lini cho'zishga harakat qiladi. Men hozirgina bir ayoldan payom oldim. U mendan agar er o'z xotiniga davomdor haqoratli so'zlarni ishlatsa, bu zo'ravonlikmi deb so'radi. Ko'plab ayollar oiladagi zo'ravonlikning ma'nosini bilishmaydi va shuning uchun har qanday ma'lumot hayotlarini o'zgartirishi mumkin. Hindistonda ham ayollar ihotalanib qolgan boshqa ayollardan qo'ng'iroqlarni qabul qilish uchun maxsus telefon tarmog'ini tashkil ettilar. Erlar o'zlarining g'azablarini xotinlari va bolalariga solmoqdalar. Ularning uylari juda kichkina va bu ularga katta qiyinchiliklar tug'dirmoqda. Bu ayollar bizga qo'ng'iroq qilib o'z muammolarini o'rtoqlashadilar. Hindistonda shaharlardan tashqari viloyatlarda oilaviy zo'ravonlik eng yuqori ko'rsatkichlariga ega. Kuvita kuniga o'nlab qo'ng'iroqlarni qabul qilib, ayollar o'zlarini yolg'iz his qilmasligi uchun ularga oziq taom tarqatadi. Kambag'al jamoalarda ijtimoiy masofani saqlash imkonsiz. Brazilda oilaviy zo'ravonlik eng yuqori darajada bo'lgan mamlakatlardan biri. Hukumat ma'lumotlariga ko'ra, 200 milliondan ortiq aholiga ega bo'lgan mamlakatda har 2 daqiqada bir zo'ravonlik holati ro'y beradi. Ba'zi mahallalarda ba'zan bir uyda 10 dan ortiq odam yashaydi. Alina Meri jamoasining boshlig'i. U oilaviy zo'ravonlikka duch kelishi ehtimoli bo'lgan ayollarni ish bilan ta'minlagan. Ular har kuni bu yerda ayollar va jamoani qo'llab-quvvatlash yo'lida 300 kishi uchun ovqat tayyorlaydilar. Amerikaning Texas eyalati Houston shahrida bir oylik karantindan keyin bir guruh mahsullar ijtimoiy tarmoqlardan foydalanib, yordamga muhtoj ayollarga ko'maklashmoqda. Ko'p odamlar uchun uyda qolish yomon oqibatlar va juda xavfli holatlarga olib kelishi mumkin. Ashri va boshqa ko'ngillilar yordam so'rab aloqada bo'lgan o'nlab himoyasiz ayollarga oziq taom yetkazib berishadi.
Taomichiga ular ayollarga agar kerak bo'lsa yordam so'rashlari mumkinligi to'g'risida payom solib qo'yadilar. Jahon sog'liq tashkilotining ta'kidlashicha, ko'plab davlatlar COVID-19 ning ikkinchi to'lqini borasida hushyor bo'lishlari kerak. Koronavirus bizga mahalliy jamoalar va ayollarning bir-birlarini himoya qilishlari muhim kuch ekanligini namoyish qildi. Londonda 9 million kishi yashaydi. Koronavirus tarqaya boshlagandan beri 29 bas haydovchisi olamdan o'tgan. BBC Arab xizmati xabarnigori asli iroqlik, hozirda Londonda bas haydovchisi bo'lib ishlaydigan Susan bilan suhbatlashgan. U virus qo'rquvlarini engib, kasallikka qarshi kurash jabhasida qolmoqda. Karantin endi boshlangan vaqti edi. Bozordan qaytayotgan bir keksa ayol mendan hali ham ishlayapsanmi deb so'radi. Karantin vaqtida-ya? Men unga, agar men ishlamasam, seni bu xaridlaring bilan uyga kim olib boradi deb javob berdi. Susan Britaniyaga Iroqdan bundan 17 yil avval kelgandi. Rostini aytsam, shu kabi sharoitda ishimni davom ettirayotganimdan juda g'ururdaman. Hatto qizim ham xavotirda. Lekin men unga ishlashim kerakligini tushuntirdim. Lazim ashtagil. COVID-19 tarqay boshlangandan beri Britaniyada 29 bas haydovchisi olamdan o'tdi. Men shifokor, nars va jurnalistlarni ishga olib boryapman. Kimki basda yurishga ehtiyoji bo'lsa. Har kuni kasallik aloyimi paydo bo'lmaganidan shukr qilaman. Lekin ertaga nima bo'larkin degan qo'rquvdaman. Yana qancha davom etarkin? Yolg'iz yaratganning o'zi biladi. Hi baby. How was your day? Very quiet, very boring. Yo'lovchilar avvallari hamisha bizga salom berishardi. Xayrli kech tilashardi. Hozir hech kim bilan gaplashmaydi. Hamma sukut saqlaydi. Hamma qo'rquvda. Odamlar virusdan o'la boshlaganida men ham nimaga ishga borishim kerak? Qizimni uyda yolg'iz qoldirib deb o'yladim. Otasi olamdan o'tganida qizim atigi 8 yoshda edi. Bu yerda mendan va yaratgandan boshqa hech kimi yo'q. Ba'd Alloh subhanahu va taolo of course. Vallohi azim. Ba'zida uyqum qochib ketadi. Virusga chalinib o'lib qolsam, unga kim qaraydi deb o'ylayman. Oxiri nima uchun virus tufayli ishimni yo'qotishim kerak deya o'zimni ishontirdim. Biz unga qarshi kurashishimiz kerak. Londonda bas haydovchisi bo'lgan iroqlik hayoti haqida lavha edi. BBC'da sport xabarlari. Ingliston Oliy Liga o'yinlari chinon kun yopiq eshiklar ortida boshlandi. Manchester City jamoasi Arsenal futbol jamoasini 3-0 hisobida mag'lub qildi. Gollarni Raheem Sterling, Kevin De Bruyne va Phil Fodenlar urdilar. Sheffield United esa Aston Villa bilan o'yinni 0-0 hisobida durang bilan tugatdi va jadvalda yuqori maqomga chiqishga muvaffaq bo'ldi. Italiyada esa Napoli Juventusni 4-2 hisobida mag'lub qilib, o'tgan 6 mavsum davomida birinchi kaplarini qo'lga kiritdi. Gollar Coppa Italia ligida penaltida urildi. Bu bilan Napoli murabbiyisi Gennaro Gattuso o'zini birinchi kapini qo'lga kiritdi. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebook'da va YouTube'da BBC Uzbek Afg'oniston sahifasini qidiring va u yerda borib o'z bo'ling va biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa qurishingiz mumkin. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.